Keyingi yillarda mamlakatimiz tibbiyot tizimida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, sohaning moddiy texnik bazasining mustahkamlanib borayotgani, aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish, jahonning ilg'or mamlakatlarida o'tkaziladigan noyob va murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'zimizda amalga oshirish imkonini bermoqda. Bundan tashqari, birlamchi tibbiy sanitariya muassasalari faoliyatini yanada mustahkamlash borasidagi jarayonlar ham chekka va olis hududlar aholisiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini oshirishga yordam bermoqda. Albatta, inson uchun eng katta boylik bu salomatlikdir. Zero, sog'liqdan ortiqroq baxt yo'q dunyoda. Ayniqsa, xastalikka chalingan kishi buni yanada teranroq anglaydi. Shubhasiz, bemorlarni darddan tezroq forig' bo'lishi uchun nafaqat kasalliklarni erta aniqlash va davolash, balki ularni zarur dori-darmon vositalari bilan ta'minlash ham muhim ahamiyatga ega. Ana shu talablardan kelib chiqib, birlamchi tibbiy bo'g'inda aholini sifatli va zarur dori vositalari bilan ta'minlashga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 25 mayda sog'liqni saqlash sohasini kompleks rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu hujjatga muvofiq esa birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida hamda markaziy shifoxonalarda kasalliklarni erta aniqlash va davolash, raqamlashtirish ishlarini jadallashtirish, tibbiy xizmat hajmini oshirish va sifatini tubdan yaxshilash maqsadida joriy yilning 15 iyunidan boshlab birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida dori va tibbiy buyumlar uchun biriktirilgan aholi jon boshiga ajratilgan mablag' miqdori o'rtacha 3 barobarga oshirildi. Ayni boradagi ishlar Samarqand viloyati markazidan 150 km uzoqlikda joylashgan Paxtachi tuman tibbiyot birlashmasi tasarrufidagi markaziy shifoxona, ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 3 oilaviy poliklinika va 8 oilaviy shifokor punktlarida ham amalga oshirilib, ushbu maqsad uchun 2021 yilda 96 million so'm miqdorida mablag' ajratildi va 66 turdagi dori-darmon vositalari zaxirasi yaratildi. Muhimi, barcha dori vositalari, tibbiy buyumlar, sarflov vositalari bemorlarni o'z vaqtida davolanishi uchun tumandagi tibbiyot muassasalariga yetkazib berildi. Birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida aholiga dori-darmon ta'minotini yaxshilash, sifatli, samarali tibbiy xizmatni yaxshilash maqsadida 25 mayda hurmatli prezident 51/24 sonli qarori ijro qilindi. Mana shu qarorning 2-chi bandida birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida aholini dori-darmon ta'minotiga bo'lgan ehtiyojini 3 barobarga oshirish. Mana shu oxirgi 4 yil 5 yilda ta'lil qiladigan bo'lsak, dori-darmon ta'minotida haqiqatdan juda taqchilliklar bor edi. Bitta ambulator qatnovi bemorimizga o'rtacha 4,5 ming 5 mingdan to'g'ri kelardi. Mana shu dori-darmon. Mana shu hozirgi mana shu prezidentimizning mana shu qarori samarasi o'laroq iyul oyidan boshlab mana shu birlamchi tibbiy sanitariya muassasalari, ya'ni oilaviy poliklinikalarda, oilaviy shifokorlik punktlarida dori-darmon ta'minotini 5 ming so'mdan 15 ming so'mgacha ko'tarildi va davlat byudjet tomonidan manzilli mablag' ajratildi. Xususan mana bizni tumanimizga 96 million so'mga yaqin mablag' ajratildi. O'sha mablag'ga mana shu kunga hozirgi kunda Sog'liqni saqlash vazirligi va Moliya vazirligi tomonidan tasdiqlangan formulalar asosida 66 turdagi dori-darmon zaxirasi yaratildi. Bu nima berdi? Albatta mana shu aholimizni oilaviy shifokor punktida, oilaviy poliklinikada mana shu bevosita birlamchi tibbiy sanitariya muassasalari tomonidan ko'rsatilgan tibbiy xizmatdan bahramandlik darajasini oshiga olib keladi. Oldinlari mana 5 yil, 6 yil oldin ilgari oddiy shpriz, sistema bo'ladimi, bemorni o'zi sotib olib kelardi, chunki yetishmasdi. Mana hozirgi mana shu oxirgi qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida oilaviy poliklinikalarimizga, tuman tibbiyot birlashmasini dorixonasiga zaxira holda to'plab va ularni samarali ishlatish maqsadida oilaviy poliklinika, oilaviy shifokor punktlariga tarqatdik. Bu o'z navbatida mana shu kelayotgan aholini surunkali kasalliklar bo'ladimi, davo muolajalarini olish uchun vrach qabuliga keladimi, ularga bevosita mana shu oilaviy shifokor tomonidan buyurilgan dori vositalari shu yerda o'zida amalga oshiriladi. Bemorlarimiz uzoq mahallalardan tuman markaziy poliklinikasiga yoki tumandagi statsionar bo'limlarga oddiy shamollash yoki oddiy qon bosimining ko'tarilishi bo'ladimi yoki oddiy oshqozoncha kasalliklar bo'yicha qanaqadir patologik o'zgarishlar bo'ladimi, oilaviy shifokor punkt yoki oilaviy poliklinika darajasida davolanish mumkin bo'lsa, shu yerning o'zida davo muolajani olish mumkin va o'sha yerdagi ijtimoiy dorixonadan va o'sha bizdagi yetkazib bergan 66 turdagi dori-darmondan
foydalanish imkoniyati yaratadi. Taraqqiyot mahallasida joylashgan oilaviy shifokorlik punkti Paxtachi tumanining eng chekka 5ta mahallalarda yashovchi 11 ming aholiga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Muassasada 3 nafar shifokor va 16 nafar patronaj hamshiralar faoliyat ko'rsatib keladi. Mazkur birlamchi tibbiy bo'g'in ham aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish va aholini zarur dori-darmon vositalari bilan bepul ta'minlash maqsadida 66 turdagi dori-darmonlar bilan ta'minlandi. Bu esa hudud aholisi uchun katta imkoniyat yaratmoqda. Maqsad o'sha kelayotgan aholini birlamchi tibbiy yordam muassasalariga vrachlarga bo'lgan ishonchini oshirish, kasalliklarning ko'payishini aniqlash, mavjud kasalliklarni erta aniqlash, ularning asoratlarini oldin olish maqsadida mana shu ishlar hozir amalga oshirilyapti. Kelgan aholi vrach ko'rigidan o'tib, laborator tekshiruv lozim bo'lgan tekshiruvlardan o'tgandan keyin bevosita shu yerning o'zida kerakli bo'lgan ana shu 66 turdagi dori-darmonlar bilan ta'minlanyapti va shu joyning o'zida muolaja xonalarida muolaja amalga oshirilyapti. O'ylaymanki, bu o'zining samarasini ko'rsatadi. Yurak-qon tomir tizim kasalliklari, hazm tizimi kasalliklari, nafas olish tizim kasalliklari, allergiya kerakli bo'lgan dori-darmonlar bizga to'lig'incha tarkibda yetib kelgan. Kunlik ro'yxatni bizlar tashqarida ochiq-oydin e'lon qilib boryapmiz, registratoraga ham qo'yilgan. Kasal kelayotgan har bitta kasal bevosita qanaqa turdagi dori-darmonlar bor, ular ham ko'ryapti. Ochiqlik, oshkoralik bor hozir bu yerda. Keragincha dori-darmonlar bilan kasallar to'liq ta'minlanyapti, davo muolajalarini olishyapti. Avvalan bizda ta'minot bor edi, faqat 15-16 turdagi dori-darmonlar bilan ta'minotimiz bordi va bu ta'minot asosan kelayotgan surunkali kasalliklar bilan ro'yxatda turgan kasallarga faqat ma'lum miqdordagina yetkazib beryotdik va asosan birinchi yordamga kerakli dori-darmonlar bor edi. Hozir esa o'sha berilayotgan dori-darmonlar hajmi ham, soni ham 3 baravarga ko'paygan, aholiga to'liq yetkazib bera olamiz. Ham odamlar rozi bo'lyapti, ham kasalliklarni erta aniqlayapmiz, ham poliklinikada tor mutaxassislarga bo'lgan murojaat kamayapti, ham biz o'zimiz oilaviy shifokor bo'lganimiz uchun bilamiz, kasallarni bevosita davolash orqali ularni holatini kuzatib borish ham hozir bizda ancha yaxshi. Men 2-chi guruh nogironman, tug'ma yurak parogi bilan 5 yildan buyon mana shu uchta turaman. Muhtaram prezidentimiz tomonidan mana har oyda boshida moddiy yordam birinchi o'rinda, dori-darmon eng birinchi o'rinda, bizaga birinchi o'rinda nogironlarga ajratiladi. Har xil holatdagi kasallarga dorilarimiz mavjud. Iskandar Jurayev 73 yoshda Taraqqiyot mahallasida istiqomat qiladi. Muntazam ravishda ushbu tibbiyot punktiga kelib, tibbiy ko'rikdan o'tib turadi. Avvallari oilaviy shifokorlik punktlarida dorilarning yetishmasligi tufayli ko'plab dorilarni ovora bo'lib topish majbur bo'lardik, deydi Otaxon. Davlatimiz tomonidan aholini dori-darmon vositalari bilan ta'minlash borasidagi bunday xayrli ishlardan esa aholi mamnun ekanligini bildirdi. Shu ilgarilari mana oddiy bir dori izlab ham qishloqdan yashaganimiz uchun shaharga boraydik. Bolalar jigaraydiga o'zimiz boraydik. Topsak topmay, tomasak Samarqandga borib kelaydi. Samarqanddan topib kelaydi. Hozir mana o'pini o'zida turibdi. Shpresi ham bor, dorisi ham bor, marlisi ham bor. Hiç yerga chiqmaymiz. Baran yerga chiqmaymiz. Rahmat. Shuni yetkazib berganlarga rahmat. Tez yordam mashinalari hozir 15 minut qolmay yetib kelyapti. Ilgar soatlab kutaylik buni. Amalda bo'lyapti. Hech qanday bu meditsina to'g'risida norozilik yo'q hech kimdan. Ushbu qarorga muvofiq Payariq tumani tibbiyot birlashmasiga ham 66 turdagi zarur dori vositalari va tibbiy buyumlar olib kelindi. Endilikda tumanning olis hududlari aholisi ushbu dori vositalari bilan to'liq ta'minlanadigan bo'ldi. Dori-darmonlar hozirgi kunda nafaqat markazda, uzoq hududdagi oilaviy shifokorlik punktlariga ham oborib berildi. Murojaat qilib kelayotgan xalqimizga o'zi dorilar berilib borilmoqda. Bu dori-darmon asosan surunkali kasalligi bor bemorlar, birlamchi tibbiy sanitariya muassasalari deganda poliklinikalarga, ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, oilaviy shifokorlik punktlariga murojaat qilib kelayotgan fuqarolarga bepul beriladigan dori-darmonlar bo'lib, bir oyga mo'ljallangan, xuddi shunday tartibda har oyda davom etilish rejalashtirilgan. Bugungi kunda keltirilgan dori vositalari tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 2 ta ko'p tarmoqli oilaviy poliklinika, 3 ta oilaviy poliklinika va 14 ta oilaviy shifokorlik punktlariga yetkazib berildi. Muassasalarga murojaat qilgan bemorlar tibbiy tekshiruvdan o'tgach, shifokor tavsiyasiga ko'ra dori vositalari bilan bepul ta'minlanyapti. Naqurt mahallasidan kelganmiz. Naqurt mahallasi shu yerga 60 km. Qon bosim oshxonada shunga keldik, hozir doktorlar qon bosimni hozir o'lchatdi,
bir yaxşı darılardı tekinge verildi. Bizi poliklinikamızda 66 xil türdagi darı-darman birinci yordamga berilgan. Kelayotgan her bir yordamga muhtaç bemorlarımızga mana shu dorilar bepul tarqatiladi. Dorilar birinci nöbette isitmasi ko'tarilgan bemorlarga, nafas qisib kelganlarga, hozirgi paytda mana COVID emlash vaksinatsiyasi bo'layapti. Mana shunga kelgan bemorlarimiz, davlinasi ko'tarilganlarga, mana shularga birinchi yordam ko'rsatiladi. Bundan tashqari, dori vositalari dispanser nazoratida turganlar, to'shakda yotib qolgan bemorlar, nogironligi bo'lgan shaxslarning xonadonlariga yetkazib berilmoqda. Mustaqillik mahallasida yashovchi 65 yoshli Zamira Mukarramova qon bosimining yuqoriligidan aziyat chekadi. O'g'li Shirali Mukarramov esa ikkinchi guruh nogironi. Shu bois dori vositalari ushbu fuqarolarga birinchi navbatda yetkazildi. Patronaj hamshira bo'lib ishlayman 26 yildan beri. Payariq tumanining Mustaqillik mahallasiga qaraymiz. Bizning hududimizda 950 ta aholi bor. Shundan hozir dispanser hisobidagi 65 yoshdan oshgan qariyalarga e'tibor juda katta qaratilib, vaksinalar qilindi. Muhtojlarga, mana shu dispanser hisobidagilarga dori-darmonlar yetkazib beryapmiz. 66 xil turdagi dorilar bepul hammasiga uyma-uy, davlinasi oshganlarga, oshqozon og'riganlarga, muhtojlarga mana shu poliklinikaga yoki shifoxonaga kela olmagan uydagi yotgan bemorlarga yetkazib bermoqdamiz. To'g'risi, tog'li olis qishloqlarda yashovchi aholi, ayniqsa bemorlar uchun kerakli dorilarni topish yana bir dard edi. Oilaviy shifokorlar davolash muolajalari uchun dori-darmon ro'yxatini yozib berar, birlamchi tibbiyot muassasasida bunday dorilarni bo'lishi amri mahol edi. Bemorlar nafaqat shifo, balki dori qidirib ham ovora bo'lar edi. Bugun shunday muammolarga yechim topildi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tuman markazidan uzoqda bo'lgan oilaviy shifokorlik punktlariga zarur dori vositalari yetkazildi. Bugungi kunda tuman markazidan 40 km olis chegara hududida joylashgan yangi ariq oilaviy shifokorlik punktiga ham 66 xildagi dori vositalari yetib keldi. Bu dori vositalari o'tkir kasalligi bor bemorlarga, surunkali kasalligi bor bemorlarning xuruji davrida ambulator sharoitda davolashga imkon beradi. Aholi qatlamini 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi gruppaga ajratganmiz. 3-chi, 4-chi gruppadagi bemorlarga oldin resept asosida dori vositalarini yozib berardik. Hozir prezidentimiz tomonidan yaxshi imkoniyatlar yaratilib, mana dori-darmonlar berildi. Barcha bemorlarimizni ambulatoriya sharoitida davolaymiz. Men har gal salomatligimda muammo sezsam, oilaviy shifokorlik punktiga murojaat qilaman va har safar reseptga oladigan dorilarimni dorixonalardan qiynalib izlab topadigan dorilarimni bu safar shu yerdan bepul berishdi va o'zlari muolajalar qilishdi. Bundan juda ham xursand bo'ldik. Ikkinchi darajali salomatlik ordeni sohibasi Muhabbat Qalandarova boshchiligida faoliyat olib borayotgan Urgut tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli Yangiariq oilaviy shifokorlik punkti eng chekka tog'li chegaradosh hudud bo'lgan Chep Mirza Bog'lon mahallasi aholisiga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Shifokorlarning bugungi xizmati, tibbiyot tizimidagi islohotlar, uzoq hududlardagi oilaviy shifokorlik punktlariga dorilarni berilgani va bepul ambulator muolajalar aksariyat bemorlar dardiga malham bo'lmoqda. Nima muolajaga qanaqa dori-darmon kerak bo'lsa, bepul berilar ekan. Faqatgina bitta sharti shu yerda kelib, shu yerda muolaja olib, shu yerda dori-darmon bilan ta'minlanib, keyin uyga qaytib ketish mumkin bo'lar ekan. O'sha doktorlar nima muolaja yozib bergan bo'lsa, o'shani kirib bepul ta'minlab, bepul olib ketganini ko'rib, hamma butun xalqimiz ham xursand, biz ham xursand, ham butun davlatimizdan, rahbariyatimizdan, prezidentimizdan juda minnatdormiz. Urgut tumanida istiqomat qilayotgan 500 mingdan ziyod aholimizga Urgut tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 16 ta oilaviy shifokorlik punkti, 6 ta oilaviy poliklinika, ambulator profilaktika xizmatini ko'rsatadi. Ajratilgan 339 million so'mga 66 xil dori vositalari Urgut tuman tibbiyot birlashmasiga olib kelindi va barcha ambulator poliklinika xizmati muassasalariga tarqatildi. 65 xildan ortiq dorilar Sariqtepa oilaviy shifokorlik punktiga ham yetkazildi. Endilikda shifo maskanda bepul muolajalar qilish uchun barcha sharoit va dori-darmon mavjud. Bizning Sariqtepa OSHP'miz 12360 kishiga xizmat qiladi. Aholiga yetarli mutaxassislar bor. Shukrgacha biz mutaxassislarimiz tomonidan faqat kasal kelgan bemorlarga faqat retsept yozib berishdan avvara edik. Mana shu kechagi kunduzda bizga mana shu 66 xildan ziyodroq dori-darmonimiz bor va biz endi
riskli bir yazış bilen yemez. Belki şu kasallarda ambulatuar şaraydı davalaş bilen ağıramız. Aholini zarur dori-darmon vositalari bilan ta'minlash va ularga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamdagi chora-tadbirlar eng avvalo odamlar roziligini ta'minlash, shu bilan birga kasalliklarni erta aniqlash, davolash va profilaktika ishlarini yanada jonlantirish imkoniyatini beradi. Bu esa sog'lom millatni, sog'lom avlodni kamol toptirishga mustahkam asos bo'lib xizmat qilishi shubhasiz.